Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni burun to'sig'i qiyshayishi mavzusi bilan tanishtiraman. Burun bir nechta muhim vazifalarni bajaradigan eng kerakli a'zo hisoblanadi. Burun olinayotgan havoni ilitadi va namlaydi. Havo orqali organizmga kirayotgan chang zararlarini ushlab qoladi. Tashqaridan kirayotgan bakteriyalarni zararsizlantiradi. Bundan tashqari u turli hidlarni sezish va ajratishga xizmat qiladi. Burun to'sig'i bu burun bo'shlig'ini ikkiga ajratib turuvchi plastinkadan iborat anatomik xosila. Burun to'sig'ining qiyshayishi ko'p tarqalgan kasallik bo'lib, kattalarda ham, bolalarda ham uchraydi. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, jarohatlanish natijasida burun to'sig'ining qiyshayishi ayollarga nisbatan erkaklarda 3 barobar ko'p uchraydi. Burun to'sig'i qiyshayishi burun shaklining o'zgarishiga olib kelishi ham mumkin. Bu holat nafas olishning buzilishi, uyquda kuchli xurrak otish, og'iz qurishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, nafas yo'llarining yallig'lanishi allergik kasalliklarga moyillikni oshiradi. Jarrohlik talab qilinadigan holatlarga burundan nafas olishning sezilarli darajada qiyinlashishi, gaymarit va rinit kasalligiga tez-tez chalinish, tez-tez burun qonashi, kuchli xurrak otish, kosmetik nuqson, masalan, burunning jarohatlanishi kiradi. Agar sizda burun to'sig'i qiyshaygan bo'lsa-yu, nafas olish faoliyatingiz buzilmagan bo'lsa, unda jarrohlik amaliyoti talab etilmaydi. Asosiysi, gigiyenaga rioya qiling. Tez-tez burun bo'shlig'ini yuvib turing. Chang to'zon va tamaki tutunidan uzoqroq bo'ling va albatta butunlay tuzalib ketguningizcha davolaning. Burun to'sig'ida o'zgarishlar bor yoki yo'qligini faqat shifokor ko'rigidan o'tib aniqlash mumkin. U kasallikning rivojlanishiga qarab davo choralarini qo'llaydi. Doimo salomat bo'ling.